San o'zing kimsan? Sandan so'rayapman, kimsan deyapman. Shu mahallaga bitta tosh qo'yganmisan? Kecha kelib bugun hamma yoqni sastib yurgan sanmisan? Sol aka, mana bunaqangi it yetaklab yuradigan odatingiz yo'q edi-ku. Agar mana bu mahallaga sig'mayotgan bo'lsa, ketiga bir tepinglar, kelgan joyiga borib tushsin. Asad, bo'ldi, qo'y endi. San jim o'tir. Kimligimni men bilmasa, san bilarding-ku. Shunaqa gap bor desa, boshlab kelaverdingmi? Sol aka, agar qo'limdan kelsa, endi buzdirmayman mahallani.